biz aslida ular aqli bosta bag'rin tig'laydi qizlar o'zidan o'tganin o'zlari bilar to'yi kuni to'yi yig'laydi qizlar eng baxtli kun deysiz aslida ular aqli bosta bag'rin tig'laydi qizlar o'zidan o'tganin o'zlari bilar to'yi kuni to'yib yig'laydi qizlar qismat deya ko'nib qaygadir ketar palaxmon toshidek qaygadir yetar palapondek ona bag'rin tark etar Kızlar